Ochlik hayotingizni o'zgartiradi, uzoq umr va sog'lom bo'lishingizga olib keladi. Iste'mol qilayotgan narsalarimizning katta qismi glyukozadir. Glyukoza energiya manbai. Butun tanamiz glyukoza orqali oziqlanadi. Bundan tashqari glyukoza bilan zombi hujayralar, eskirgan va yomon sifatli hujayralar ham oziqlanadi. Bu hujayralar sog'lom hujayralarga ta'sir qilib, ularning ishini buzadi. Organizmni zaharlanishga olib keladi. Sochlar to'kiladi, ajinlar paydo bo'ladi, bo'g'imlarda og'riq, xotira pasayishi hamda rak kasalliklarini keltirib chiqaradi. Och qolganimizda tanamizda glyukoza miqdori kamayadi va natijada zombi va yomon sifatli hujayralar ham och qoladi. Ular kuchsizlanib o'lishni boshlaydi va tanamizga yomon, zararli ta'siri kamayadi. Och qolganimizda tanamizda yig'ilib qolgan yog' to'qimasi parchalanadi, jigarga borib ketonga aylanadi. Tanamiz va boshimiz keton bilan oziqlanishga o'tadi. Ochlik vaqtida tanamizda yig'ilib qolgan ortiqcha yog'lardan hamda zombi va yomon sifatli hujayralardan qutulamiz. Homilador va bolasini emizadigan ayollar roza tutishi mumkin emas, tibbiy nuqtai nazardan. Homilador ayol roza tutadigan bo'lsa, tug'iladigan bolasini tug'ma nuqsonlari bilan tug'ilish foizi oshib ketadi. Ayniqsa och qolish homiladorlikning birinchi trimestr, ya'ni birinchi, ikkinchi, uchinchi oylarida juda xavflidir. Chunki homilaning organ va to'qimalar shakllanayotgan vaqtda suv, oqsil, vitaminlarning yetishmasligi aynan o'sha a'zoning yaxshi shakllanmasligiga olib keladi. Bu degani homilaning tug'ma nuqsonlari bilan tug'ilishi degani.